مع أكبر ولد الزودة. قوقون شهر استقلوا المحلة قرصة كزنشي محلة سن فقرا سمان من 2017 يلدا ساخرني ديابيت بلان كسلنجم من 1-2 يل أزمي يانمنا دوالاندم أنا 21 يلدا من أيولار دفتاري كرغزشت الله كشكر من ياردن بيرشت دوالانشم جي üde qarovchiligim yo'qligiga qarovchilar qilib berishdi. Allohga shukr. Mana shunday yaxshi kelajagimizni yaratgan, bizga shunchalik e'tibor qaratgan, e'tiborda bo'lgan bizga shukr. Mana shu prezidentimiz sababchilar, Alloh ziyoda qilsin. Bu qilayotgan ishlarini har doimiy davomiylik bo'lsin. Allohim umrlariga umr, rizqlariga rizq qursin. Biz endi bitta kichkina fuqarolarimiz bizga shunchalik e'tibor qaratganlari uchun rahmat. Mana men o'zimi qizim bitta balasi bilan uyimda menga qarovchi bo'lib o'tiribdi. Allohga shukr, mana yaxshi, uylarimiz yaxshi, gazlarimiz bor, mana uylarimiz issiq. Nima desam, hayyo hamma narsa. Rahmat. O'zbekiston prezidentiga rahmat. Shavkat Mirziyoyev umringiz uzoq bo'lsin, tanish sahat bo'lsin. Men sizni televizorda ko'rsam, o'zimni dadamniki urgandek bo'laman. Mani dadam sizga o'xshagan olijanob, mehribon odam edilar. Xuddi sizni siymoyingizda dadamniki urgandek bo'laman. Har doim mana shu ishingizda bardavom bo'ling iloyim. Bizda qangi boquvchisi yo'q, kam ta'minlangan oilalarga yordam berganingiz uchun rahmat.